Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda obunachilar. Ko'rayotganingiz Mustahkam Qaror kanali. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang, so'nggi yangiliklarni esa o'tkazib yubormang. Prezident Shavkat Mirziyoyev Nukus shahridagi Chekaterak mahallasida bo'lib, xalq bilan muloqot qildi. Chekateraklik yosh ulug'lar kechagi ko'ngilsizlik voqealarida ba'zi yoshlar adashgani va qonunga zid harakatlar sodir etgani tashqi g'arazli kuchlar ta'siriga tushib, his hayajonga berilganini afsus bilan aytishgan. O'zbeklar va qoraqalpoqlar ikki til bir el ekanini, mamlakatimiz birligi va tinchligini qadriga yetish kerakligini ta'kidlagan. Shuning uchun aziz do'stlar, tinchlik va birdamlikni hech qachon yo'qotmaylik. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, yangiliklarni o'tkazib yubormang. Sog' bo'ling, omon bo'ling.